Assalomu alaykum hammaga, hurmatli do'stlar. Mana yana bitta zo'r yangiligimiz. Velokolyaska. Mana ko'ringlar, uchta balonli velokolyaska. Ranglarini ko'ringlar, uni yashil, qora, seri. Mana shu zo'r rangli, однотонный, скромный balonlari. Rezinovi, quyma rezinovi, вообще мощный. Orqalari ham ramas, temirli rama, podnoshkalari bor, yig'iladi. Mana bunaqasiga olib tashiladi ham. Ko'rasizmi? Zo'ri. Orqasida ruchkalari, mana bunaqa sumochkalari bor, mana bagajchalari ham bor. И сиденьясини ko'rasizlar, mana dron kolyaskani сиденьясi qo'yilganda bunga. Spinkasi yotadi, ana bu yer tekismasu, yarim yotadi, mana mana shu oxirgacha keladi. Bola uxlab qolsa ham, tak mizg'ib olsa bo'ladi xullas, ozgina uxlab olsa bo'ladi. Ham сиденьясi 360 gradusga aylanadi. O'zingizga qaratsanglar bo'ladi сиденьясini, hammasini bemalol. Mana bu yerga batareyka qo'ysanglar, lampalari, muzikalari chaladi. Oldidan unaqalari bor. Keyinchalik buni mana kazroklarini olib tashlasanglar bo'ladi. Mana oldidagi ruchkasini olib tashlasanglar bo'ladi. Orqasini ruchkasini, upravleniyasini olib tashlab, hammasini xullas olib tashlab, podnoshkalarini olib tashlasanglar bo'ladi. Uchta balonli velik bo'ladi. Juda udobni, buni hamma biladi, o'zi velokolyaska desa. Mana shunaqa zo'r velokolyaskamiz bor. Narxlar vaqti bomba, narxini ko'ringlar, tagida yozib qo'yamiz. Bunaqa narxlarda velokolyaska ekan, mana shunaqa polni ham full desa bo'ladi bu velokolyaskani. Ranglari ham sifati ham chotki mana. Mana ko'rib turganingizdek, o'zingizlar tomonga qaratib qo'yganingizdek, mana bunaqasiga polni yotadi mana. Ko'rasizlar? Tekis. Mana. Bemalol bola xulisa bo'ladi. Mana. Chotki. Rullar mana bunaqa yotadi. Mana ko'rasizlar, rullar yotadi. Chotki mana bunaqa joy bo'ladi. Podnoshkalari ham chiqadi. Oyog'ini qo'yishga mana. Taku spalni mesti ko'rasizlar? Mana podnoshkasi ham bor. Kerak bo'lsa, shuna 40 sentli bo'ladi. Zo'r.